Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari. E'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real Futbol Kanada. Ayni paytda mana shu ro'yxatimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Ronaldo Saudiyani qo'lga oldi. Al Nassr hujumchisi Krishtianu Ronaldo Saudiya Arabistoni chempionatining 7-tur davrasidagi Al Ahliga qarshi bahsda dubl qayd etdi. E'tiborlisi 38 yoshli portugaliyalik mahalliy chempionatda ketma-ket 5ta uchrashuvda gol urdi. Umuman olganda Krishtianu hisobida 9ta gol va 4ta golli uzatma bor. Ronaldo Saudiya Arabistoni chempionatida gol pas tizimi bo'yicha yetakchi hisoblanadi. De Gea'ni Saudiyaga taklif qilishdi. İspanyalik mashhur darvozabon hozirda erkin agent bo'lgan David De Gea faoliyatini Saudiya Arabistoni chempionatida davom ettirish imkoniyatiga ega. 90 ming jurnalistlarning yozishicha Al Nassr 32 yoshli darvozabon bilan shartnoma imzolamoqchi bo'lgan. Jamoa yulduzi Krishtianu Ronaldo shaxsan Davidni Saudiya jamoasiga qo'shilishga ko'ndirishga urindi, ammo David De Gea Yevropada ish topish imkoniyatlarini izlashga qaror qildi. Barcelona APLdan yarim himoyachi xarid qiladi. Tottenham Hotspur o'z futbolchisini sotuvga qo'yadi. Xabarlarga ko'ra, sportlar o'z yarim himoyachisi Giovanni Lo Celso uchun talabgorlar taklifini eshitadi. 27 yoshli futbolchi mavsum oldi bahslarda jamoa bilan edi. Argentina terma jamoasi asosiga Barcelona qiziqish bildirmoqda. U 2020 yilda Real Betisdan 42.3 million funtga xarid qilingandi. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsentlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting, Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Messi PSG'da uni qanday kamsitishganini oshkor qildi. Inter Miami va Argentina terma jamoasi hujumchisi PSG'dagi faoliyati davomida o'zi duch kelgan yana bir ko'ngilsiz voqea haqida gapirib berdi. O'tmishni o'zgartirib bo'lmaydi, haqiqat shuki hammasi men kutgandek bo'lib chiqmadi. Lekin men hayotda hech narsa shunchaki bo'lmasligini doim ta'kidlab kelganman. PSG'da har doim ham ishlarim ko'ngildagidek bo'lavermagan. Lekin men PSG o'yinchisi sifatida jahon chempioni bo'lgandim. Fransuzlar bilan jahon chempionat finalda raqib bo'ldik. Argentina yana yutdi. Biz fransuzlar yana jahon chempioni bo'lolmaganida bosh aybdor bo'lib qoldik. Natijada men klubda hech kim tabriklamagan yagona jahon chempioniga aylandim, deydi Lionel Messi. Lionel Messi uzoq yillik faoliyat davomida qo'lga kiritgan sovrinlardan eng muhimlari qaysi ekanligini sanadi. Oltin to'p eng yaxshi e'tiroflardan, lekin menga barcha sovrinlarni yutish nasib qilgan. Yevropa Chempionlar Ligasi, Milliy Chempionatlar, Amerika Kubogi, Jahon Chempionati eng muhim sovrinlardan hisoblanadi. Keyin individual sovrinlar keladi. Ularni olish ham yoqimli jarayon, deydi Lionel Messi. Argentinalik yulduz faoliyat davomida mavsumning eng yaxshi o'yinchisiga beriladigan oltin to'p sovrinini eng ko'p 7 marotaba qo'lga kiritgan. Bu gal ham Messi ushbu nufuzli sovringa asosiy da'vogarlar ro'yxatidan o'rin olgan. Rasman Barcelona Xavi bilan shartnomani uzaytirdi. Rasman Barcelona Xavi bilan shartnomani 2025-yilning yozgiga qadar uzaytirdi. Bu haqda klub rasmiy sahifasi orqali ma'lum qildi. Eslatamiz, Xavi Kataloniyaliklarga 2021-yildan beri bosh murabbiylik qilib kelmoqda. Uning qo'l ostida jamoa La Liga va Ispaniya Superkubogini qo'lga kiritdi. Mishmishlarga ko'ra 43 yoshli mutaxassisning maoshi 2 barobarga oshirilgan. Manchester Unitedda Erik ten Hagdan norozilik kuchayib bormoqda. Manchester United mavsumni ancha bo'sh boshladi. Jamoa 5ta uchrashuvdan 2tasida g'alaba qozondi xolos. 3ta bahsda raqiblar ustunlik qildi. Manchester Evening News nashrining jamoa ichidagi manbalarga tayanib xabar berishicha, Unitedda bosh murabbiy Erik ten Hagga nisbatan norozilik kayfiyati kuchayib bormoqda ekan. Manbaning ta'kidlashicha, futbolchilar Erik ten Hagning jamoada o'zi yoqtirgan o'yinchilar paydo bo'lganiga e'tiroz qila boshlagan. Bosh murabbiy ayrim futbolchilarni boshqalardan farqli o'laroq umuman tanqid qilmayapti. Bundan tashqari, ba'zi o'yinchilar bosh murabbiyning taktik qarorlari to'g'ri emasligini iddao qilyapti.
Delegatga Barselonadan qiziqish bo'lmoqda. Myunxenning Bavariya klubi himoyachisi Matthias Delegat qishki transferlar onasida klub ro'yxatini o'zgartirishi mumkin. Todo Fischer's nashri so'zlariga ko'ra, Niderlandiyalik futbolchining Ispaniya chempionatida ishlash imkoniyati bor. Manbaning xabar berishicha, Kataloniyaning Barselona klubi 24 yoshli futbolchini o'z safiga qo'shib olishni rejalashtirmoqda. Ko'kanonliklar Matthiasning to'liq transferni rasmiylashtira olmaydi va shuning uchun futbolchini ijaraga olishga harakat qiladi. Himoyachining transfer qiymati 75 million yevroga baholanmoqda. Delegat o'tgan yozda Turinning Juventus klubidan Bavariyaga o'tgan edi. Matthiasning Myunxen klubi bilan shartnomasi 2027-yilning iyun oyi oxirigacha amal qiladi. Linkard Saudiya klubida mashg'ulotlarda ishtirok etmoqda. Yarim himoyachi Jesse Linkard Al-Ittifoqga bir oylik sinov muddatiga kelib qo'shildi. Chunki u hamon erkin agent hisoblanadi deya xabar beradi jurnalist Fabrizio Romano. Manbaga ko'ra 30 yoshli angliyalik bilan shartnoma imzolash qarorini jamoa bosh murabbiyi Steven Gerrard qabul qiladi. 2022-23 mavsumda Linkard Nottingham Forest'da o'ynadi va u yerda 20 o'yinda 2 gol urdi va 2 golli uzatmani amalga oshirdi. Manchester City yulduzini qancha vaqtga yo'qotgani ma'lum bo'ldi. Bernardo Silva jarohat sabab 2 haftaga safdan chiqdi. Manchester City yarim himoyachi Chempionlar Ligasi doirasida Sirvena Zvezdaga qarshi o'yinning 44 daqiqasida almashtirildi. Kichik zarar jiddiy emas, u 1-2 haftaga safdan chiqdi deydi Manchester City ustozi Pep Guardiola. Bo'lajak o'yinlarda shaharliklar Premier Ligada Nottingham Forest va Wolverhampton bilan o'ynaydi. Shuningdek, Angliya Kubogida Newcastle bilan uchrashadi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video qiziq bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.